Assalomu alaykum. Efirda navbatchilik qismi ko'rsatuvi. Poytaxtda jinoyat va huquq buzarliklar haqida batafsil ma'lumot beramiz. Tanishing bugun dasturimizda. Toshkentda 5 nafar fuqaroni aldagan firibgar qo'lga olindi. Toshkentda olib qochilgan avtomobillar haqida reportaj. Jinoyatning sabablari o'rganildi. Toshkentda sodir bo'lgan avtohalokatlardan maxsus reportaj. Xavfsiz poytaxt konsepsiyasi asosida o'tkazilayotgan reyd tadbirlarida aniqlangan jinoyatlar tafsilotlari. Navbatchilik qismi. Toshkentda 5 nafar fuqaroni aldagan firibgar qo'lga olindi. Bu haqda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati ma'lum qildi. Xo'sh, u qanday qilib fuqarolarni aldagan? Hozirgi reportajimiz shu haqda. So'nggi kunlarda mobil telefonni firibgarlik bilan qo'lga kiritish haqida xabarlar tez-tez quloqimizga chalinmoqda. Navbatdagi jinoyat Sergeli tumanida sodir etildi. Sergeli tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga Guloyim ismli fuqaro ariza bilan murojaat qilib, 2021 yil 4-sentyabr kuni Sergeli tumani Tixay ko'chasida uning Matiz rusumli avtomashinasiga noma'lum shaxs mijoz sifatida o'tirib, undan bahosi 500 AQSh dollari bo'lgan Samsung M51 rusumli uyali telefon apparatini qo'ng'iroq qilib olish uchun olib, avtomashinadan tushib, hodisa joyidan yashiringanligini ma'lum qilib, noma'lum shaxsga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Sergeli tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida mazkur jinoyatni 1998-yilda tug'ilgan Diyor ismli shaxs sodir etganligi aniqlangan. Bundan tashqari, mazkur jinoyat ishini o'z yurituviga olgan tergovchining ma'lumot berishicha, Diyor ismli shaxs shu turdagi boshqa jinoyatlarga ham qo'l urgan. Ma'lumotlarga ko'ra, mazkur jinoyatda gumonlanayotgan shaxs 14-sentyabr kuni taxminan soat 22:00larda Ravshan ismli fuqaroning Nexia 2 rusumli mashinasiga yo'lovchi sifatida o'tirib, bahosi 1 million so'm turadigan mobil telefonni foydalanib turish uchun olib, haydovchini chalg'itib, voqea joyidan yashiringan. Smartfonni 350 ming so'mga sotib, o'z ehtiyojlariga sarflab yuborgan. Bu kurni go'r to'g'irlaydi deganlardek, bu shaxs yana o'z jinoiy harakatlarini davom ettirib, 16-sentyabr kuni taxminan soat 22:00larda Sergeli tumanida fuqaro Farhodga tegishli Gentra rusumli avtomobiliga yo'lovchi sifatida o'tirib, yana eski hunarni qo'llagan holda bahosi 2 million 850 ming so'm turadigan mobil telefonni foydalanib turish maqsadida olib qaytarib bermagan. Jinoyatda gumonlanayotgan bu shaxs umumiy hisobda 5 nafar fuqaroning mobil telefonni firibgarlik yo'li bilan egallagan. Men mashinaga to'xtadim, taksi telefonini so'radim. Undan so'rab, telefonlarni aldatish holat bilan telefonni olmay, nechta telefon? 5ta telefon. 5ta telefon. Hammasi har xil holat. Hammasi shuna bir xil holat, bir xil holat, hammasi aldanish holat bilan olding. Mazkur holat yuzasidan qaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi B bandi va 166-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, unga ayblov e'lon qilinib, qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Jinoyat ishi bo'yicha dastlabki tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Jamiyatimizdagi qonunlarni mensimagan fuqarolarning buyumlarini olib, tuya ko'rdingmi yo'q qabilda ish tutgan bu shaxs qilmishlarga endilikda sud oldida javob beradi va panjara ortida bir necha yil o'tirishiga to'g'ri keladi. Hurmatli fuqarolar, ogoh bo'ling. O'z shaxsiy buyumlaringizni begona kimsalarga ishonib topshirmang. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati tomonidan avtomobil olib qochilishi bilan bog'liq jinoyat tahlil qilindi. Poytaxtda o'g'irlangan mashinalar va jinoyat sodir etgan shaxslar haqida ma'lumot berildi. Jamoliddin Nasimov batafsil axborot beradi. Bugun ko'cha-ko'yda turli xil avtomobillarni ko'rib ko'zimiz quvnaydi. Deyarli har bir xonadonda bitta bo'lsa-da mashina bor. Ammo ularning sohiblari biroz befarq bo'lganligi sababli ular o'g'irlanmoqda. Bugungi reportajimizda sodir etilgan ayrim jinoyatlarning tahliliga to'xtalamiz. Uchtepa tumanida sodir etilgan jinoyatga e'tiboringizni qaratsak, 2000-yilda tug'ilgan Asadbek ismli shaxs Uchtepa tumani Guliston ko'chasida qarovsiz qoldirilgan Nexia avtomobilini eshiklari ochiq va kalit o't oldirgichda qolganligidan foydalanib olib qochib ketadi. Mashinani Sergeli tumanidagi bozorga olib borib, balonlari va disklarini sotib yuboradi. Nexiani esa o'sha yerda qoldirib, voqea joyidan yashirinadi. Jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan jinoyatda gumonlanayotgan Asadbek qo'lga olinadi va tergov bo'limiga
topshiriladi. Tar harakatga keltirib, savat qo'yganman. Shu bilan Sergeli mashina bozoriga borganman. O'sha yerda mashinani, diskalarini narxlashganmiz. O'sha yerda 425 ming evaziga diskalarni sotganman mashinasini. Mashinani Sergeli mashina bozoriga qo'ygan. O'sha yerga balon almashgan joyiga. Mashina o'zimniki deganman. Yangi balon qo'ymoqchiman deganman. Yangi balon diska qo'ymoqchiman. Дискани сотиб, кейин оёқдан диска олиб кераман, қўйиб берасизлар. Яъни 14 диска балон қўйиб берасизлар деганман. Жиноят иши юзасидан Учтепа тумани ички ишлар органлари фаолиятини муваффиқлаштириш бошқармаси тергов бўлими томонидан Ўзбекистон Республикаси Жиноят кодексининг 267-моддаси билан жиноят иши қўзғатилган. Жиноят содир этилишига яна бир сабаб бор. Буни айтмасак бўлмайди. Бугунги кунда айрим ҳайдовчилар мана бундай кўринишдаги махсус пульт ёрдамида автомобилни қулфлайди. Kalit esa o't oldirgichda qolaveradi. Avtomobil o'g'irlamoqchi bo'lgan shaxs mashinani ochib olsa bo'ldi. Kalit yordamida o't oldirib, haydab ketaveradi. Masalan, Yashnobod tumanida Matiz olib qochildi. Bunga sabab esa avtomobil kaliti o't oldirgichda qoldirilgan. Navbatchilik qismiga xabar berilishi bilan jinoyat sodir etgan shaxs jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan ushlangan. Orqa oldinga qaramasdan chiqib ketib qolgan uyga shoshib. Shu ochiq olib kesibdi, shu odam tushib, mashinamni olib chiqib ketibdi. Qo'ng'iroq qildim bizikiga. Yetib kelishdi, tez aniq chora ko'rishdi. Qisqa muddatda mashinam topildi. Hammaga dars bo'lsin, iloji bo'lsa mashinani kaltini o'zida qoldirmanglar. Har doim tushganingizdan keyin qarab, hamma joyiga yopdimmi, yopmadimmi, yopib chiqib ketishni tavsiya qilaman. Avtomobil olib qochilishiga bu holatda ham mashina egasi aybdor desak o'rinli bo'ladi. Holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va jinoyatchi qamoqqa olingan. Ko'p yurtdoshlarimiz avtomobilni yuvish uchun olib kelganda boshqa yumushlari borligi sabab kalitni avtomobil yuvish shoxobchasi xodimlariga tashlab ketadi. Bugun sodir etilayotgan jinoyatlarga ham aynan mana shu xato sabab bo'lmoqda. Bu gapimiz bilan barcha shoxobcha xodimlari ham jinoyat sodir etadi degan fikrdan yiroqmiz. Misol uchun Sergeli tumanida sodir etilgan yana bir avtomobil o'g'irligi bilan bog'liq holat. Nexia 3 egasi mashinasini yuvdirish uchun avtomobil yuvish shoxobchasida qoldiradi. U yerda ishlovchi Qahramon ismli shaxs Nexia 3 ni yuvib bo'lgach olib qochib ketadi. Mast holda bo'lib jinoyatga qo'l urgan bu fuqaro mashinada yo'l transport hodisasiga ham uchraydi. Mozgina ichdim, mashinasini yuvib, birpas aylangim keldi. Aylanib turib, keyin minib ketib, yo'lda gaylar to'suvdi, yana qaytarib minib kelgan qo'rqdim. Qilgan ishimdan pushaymonman. Kechirishingizni so'rayman. Bu holat yuzasidan ham Sergeli tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan jinoyat kodeksining 267-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi tanlangan. Shu o'rinda bir savol tug'iladi. Avtomobil olib qochgan shaxsga nisbatan qanday jazo berilishi mumkin? Og'ir turdagi jinoyatlar sirasiga kiradi. Yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, Jinoyat kodeksi 267-moddasida ushbu jinoyatni sodir etgan shaxsga nisbatan, demak, 10 yildan 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq jazo qo'llanilishi ko'rsatib o'tilgan. Mana shunday jinoyatlarni oldini olish maqsadida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan qator profilaktik tadbirlar olib borilmoqda. Avtomobil yuvish shoxobchalarida fuqarolarga tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Toshkent shahrida avtomobil yuvish shoxobchalarida yo'llarda stoyankalarda avtomobil o'g'irlanyapti. Bunga sabab haydovchilarimiz tomonidan kalitni o't oldirishda qoldirishi, avtomobil yuvish shoxobchalariga kirganda mashinasining kalitini begona shaxslarga ishonib topshirishi, o'zi qanaqadir ishlar bilan ketib qolyapti. Natijada mashinalar o'g'irlanyapti. Shu maqsadda biz targ'ibot ishlarini olib boryapmiz. Hurmatli fuqaro, ogoh bo'lasiz. Reportajimiz davomida ko'rganlaringizdan xulosa qilarsiz degan umiddamiz. Peshona teri evaziga sotib olingan avtomobilingizga befarq bo'lmang. Ochiq qarovsiz qolgan mashina jinoyatchilarning qo'liga tushib qolishi mumkin. Ogoh bo'ling. Poytaxtda sodir etilgan yo'l transport hodisalari haqida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati xodimlari maxsus reportaj tayyorlashgan. Hozir shu haqda. Bugun shahrimiz ko'chalarida avtomobillar soni juda ham ko'p. Harakatlanish esa ancha murakkablashib bormoqda. Ammo shunga qaramasdan yo'l harakati ishtirokchilari, ya'ni piyoda hamda haydovchilar ming afsuski yo'l harakati qoidalariga amal qilmayaptilar. Buning oqibatida esa ko'plab ayanchli holatlar yuz bermoqda. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan esa o'tkazilayotgan reydlar aynan mana shunday qoidabuzarliklarni oldini olishga qaratilganligi bilan e'tiborlidir.
Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi hamda shahar prokuraturasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan navbatdagi reyd tadbiri davomida 19 yoshli haydovchi tomonidan sodir etilgan yo'l transport hodisasi haqida xabar kelib tushdi. Kuzatuv kamerasidan olingan kadrlarga e'tibor qarating. Bu vaziyatda Cobalt egasi shaharning o'rtasida yuqori tezlikda harakat qilib, o'z yo'lida ketayotgan oldindagi avtomobil bilan to'qnashuv sodir etmoqda. Xayriyatki, avtoavariya oqibatida hech kim hayotdan ko'z yummadi, ammo 2 kishi tan jarohati olib shifoxonaga olib ketilgan. Xo'sh, bu vaziyatda aybdor kim? Yo'l avtomobillar bilan shundoq ham tirband bo'lsa, belgilangan tezlik 70 bo'lsa-yu, nega haydovchi qoidaga amal qilmadi? Ismingiz kim? Muhammad. Bular bor edi mashinasida. Siz rulda bo'lgansiz. Yana kimlar bo'lgansiz? Uka, bu yo? O'ynadim yana. Qaysi olgansiz? 4 ta odam. Mana sizga olib ketgan kim edi? Kam edi. Ko'rdingizmi? Qayerda turdi u? O'ng tarafda orqasida. Siz remen taqqanmidingiz? Ha. Tezligingiz qanaqa edi? 70 ga sal oshib, 80 edi. 80 da 80 tezlik bo'lsa, yo'lni qaysi qismdagi o'tdingiz? Esimda yo'q. Men qarshiga o'tdim, boshqa joyda Abzoq qotganda ulgurmay qoldim. Abzoq qildingizmi? O'n tomondan ulgur qildingizmi? Sekin yurganingizda bunaqa bo'lmasdi. Biz bankda ishlaymiz, mashinadik. Yugurib chiqdik, qo'ldan kelgan birinchi yordamni qilib, hammani chaqirdik. Bu Jiguli mashinasida gazi bor ekan-a? Gazi bor ekan. Gazini ham o'chirdik. Gazni o'chirdinglarmi? Gazini o'chirdik. Agar o'chirmaganda nima bo'lishi mumkin edi? Portlashga jam olib kelishi mumkin. Og'ir oqibatli bundan ham insonning hayotini to'rim xavf ostiga qo'yishi mumkin. Hayotini xavf ostiga qo'yadi ham. Oqibat kelishi mumkin. Men chiqib ketganimda 3 kishi Cobalt'dan tushib ketdi. Yo'lovchilar demak, bitta haydovchi bilan. Jami 3 kishi, tushib ketdi. Jiguli'ning ichida 1 kishi edi, shofer Roza. Qo'ldan kelgan hamma birinchi yordamni ko'rsatdik. 22 noyabr kuni soat taxminan 18:30larda. Aha. Fregat ko'chasi tomonidan harakatlanib kelayotgan vaz 21:02. Aha. O'zi boshqaruvda harakatlanib kelyapti. Cobalt rusumli boshqaruvni yo'qotib, tezlik katta bo'lganligi uchun boshqaruvni yo'qotib, to'qnashuv sodir qilgan. Hozirgi kunda vaz 21:02 da yo'lovchisi tan jarohati olgan. Haydovchi jarohati olgan. Haydovchi. Bularni yo'lovchisi tan jarohati olgan. Hozirgi kunda 16 shifoxonaga birinchi yordam tariqasida olib ketildi. Surishtiruv ishlari olib boriladi. Yo'l transport hodisasi rasmiylashtirilib, surishtiruv ishlari davom ettiriladi. O'rnatilgan tartib qoidalarga binoan har bir avtomobilning davlat raqamlari aniq va ravshan ko'rinib turishi kerak. Biroq mana bu Spark egasi bu kabi talabdan bexabar ko'rinadi. Yoki mashinasining davlat raqamlarini atayin berkitib olganmikan? Achinarlisi, yosh avlodga o'rnak bo'ladigan yoshga yetgan mana bu shaxs aybi 100% isbotlanib turgan bo'lsa-da, qilgan ishini tan olmay organ xodimlariga qarshilik ko'rsatmoqda. Bunday xatti-harakatni qanday baholash mumkin? Mana avtoulovning asl raqami 01 Y 314 W A asl raqami. Lekin hozirgi vaqtda buni ko'rinishi 01 raqami umuman ko'rinmayapti. Yaroqsiz ahvolda demak. Yaroqsiz ahvolda transport. Qanday chora ko'rish kerak? Bu avtoulovni vaqtinchalik jarimadonga qo'yiladi. Kaltqatda. Kalt o'zlarida. Qo'shiq ichida. Suring kaltlarni. Kaltlarni suring. Transport siz kaltini berasizmi, bermaysizmi hurmatli haydovchi? Asosiy Qoidabuzarning mashinasini jarima maydoniga olib borish uchun organ xodimlari evakuator chaqirdilar. Davlat raqamlari atayin ko'rimsiz ahvolga keltirilgan mashinani evakuatorga ortish vaqtida esa haydovchi avtomobilni o't oldirib, qochib ketmoqchi bo'ldi. Oqibatda evakuatorchining oyog'iga jarohat yetkazildi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi MJTKning 183 moddasi, ya'ni mayda bezorlik, 194 moddasi, ichki ishlar qonuniy talablarini bajarmaslik va boshqa tegishli moddalar bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan. Post patrul brigadasi xodimlari tomonidan xolislar ishtirokida olib borilgan ko'zdan kechiruv jarayonida esa mashina salonidan o'tkir tig'li sovuq qurol topildi. Haydovchi ma'muriy javobgarlikka tortilib, avtomobil jarima maydoniga joylashtirildi. Mana bu holatda esa avtomobilni mast holda boshqargan shaxs aniqlandi. Toshkentga ustachilik qilish uchun kelgan Nexia egasining aytishicha, u shu ahvolda uyiga Qashqadaryo viloyatiga ketayotgan ekan. Transport vositasi nima ichib olib boshqaryapsiz? Aka, uyga olib boraman. Ha, mashinaga olib bormoqchi bo'lyapsiz, haydab, to'g'rimi? Lekin bunaqa holatda transport vositasini boshqarish mumkin emas-ku, hurmatli haydovchi. Sizning hujjatlaringiz bormi oldingizda? Bor. Taqdim etib yuboring. Hujjatlaringizni. Mana hozir mast holatda qarab yuribdilar transport vositalarini. Mos emas, aka. Endi ichib olib ozgina. Ichmagansizmi? Ozgina ichdingizmi? Ozgina ichdim. Ko'pmasa. Ahvol ekan sizlari. Mashina o'zlari nomida ekan. Qachon kim bilan ichdingiz, so'rayinchi? O'zim ichganman. Bitta o'zingiz. O'zim mana shu ishxonada chiqdim. O'zimda robot kiyimdan orqada turibdi. Loyqalar ushlamaymiz, ushlatdi. Yo'q, kiyimingizga hech kim tushkazdi. Yerda qoldiyo ozgina qismi. Aka, o'zimda robot kiyimni kiydim. Loyqamni ichib qo'ydim. Aka, 200 gram aroq ichdim. Oilangiz, farzandlaringiz bormi? Bor.
tibbiy ko'rik olib boramizmi? Borasizmi? Yo'q, aka, tibbiy ko'rikda nima kerak? Ichkandimni tan olayapman. Ko'rib turganingizdek, fuqaro aybiga iqror. Uni to'xtatib qolgan organ xodimlari ajab emas, yuz berishi mumkin bo'lgan ayanchli hodisaning oldini olgan bo'lsalar. Biz esa yana bir bor takrorlaymiz. Spirtli ichimlik iste'mol qilib mashina boshqarish hayot uchun, o'zingiz va atrofdagilar uchun xavflidir. Yo'l transport hodisasi bilan bog'liq navbatdagi holat Yakkasaroy tumanida kuzatildi. Toshkentga Samarqand viloyatidan kelgan fuqaro yo'l patrul xizmati xodimining to'xtash ishorasiga amal qilmay, harakatlanishni davom ettiradi. Mashinani organ xodimiga qarata haydaydi. Oqibatda oldidan chiqqan Spark avtomashinasi bilan to'qnashuv sodir etadi. 30R409TA bo'lgan avtobus bizda oldingi postda jezil va qushlar yordamida to'xtatilganda haydovchi to'xtash ishorasiga bo'ysunmagan, inspektor qonuniy talabini bajarmasdan harakatlanib kelgan. Harakatlan Abdulla Qodiriy istiqbol chorrahasida chorrahani yopib to'xtatib hujjatlarni taqdim qilishimizni so'raganda avtobus haydovchisi yo'nalishini keskin o'ng tomonga o'zgartirganligi sababli Spark avtobusiga to'qnashib ketib to'xtadi. Hujjatlarni tekshirish vaqtimizda hujjatlarda kamchiliklar aniqlandi. Sabab nima to'xtamay ketganingizda? Yosh xodim ustiga haydagansiz-da, mashinani. Aylanib o'tdimi, komandir? Chekaga o'tdingiz. O'tish boshqa narsa. Chekaga o'tdingiz-da, komandir? Hujjatlaringizni taqdim qilish yo'lida to'xtab degan, to'g'rimi? Nimaga bo'lsinmadingiz? Oynani yopib, eshik qulflab harakatlanyapsiz. Yo'lning o'rtasidagi chekaga o'tdingiz. Xolis odam. Yevatdim. Inspektor xodim to'xtatdilar, bo'ysunmadilar. Bo'ysunmasdan tez qattiq gaz bosib, meni urib o'tib ketmoqchi bo'ldilar. Sizga nisbatan qonuniy chora ko'riladi. Avtobus vaqtincha jarima maydoniga qo'yilib, o'zingizni tuman ichki ishlar bo'limiga topshiramiz vaqtincha. O'tkazilgan reyd tadbirlari davomida aniqlangan barcha qoidabuzarlar o'rnatilgan tartibda ma'muriy javobgarlikka tortildi. Shuningdek, haydovchi va piyodalar bilan profilaktik tushuntirish ishlari ham olib borildi. Bu kabi reyd tadbirlari shahrimiz yo'llarida davom etmoqda. Shu o'rinda eslatib o'tamiz. Hurmatli haydovchi va piyodalar, yo'l harakati qoidalariga amal qilishni unutmang. Xabaringiz bor, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan xavfsiz poytaxt konsepsiyasi asosida profilaktik tadbirlar olib borilmoqda. Aniqlangan jinoyat va huquq buzarliklar haqida Jamoliddin Nasimov xabar beradi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan jamoat tartibini saqlash, jinoyatchilikni barvaqt oldini olish, fuqarolar tinchligini saqlash maqsadida xavfsiz poytaxt konsepsiyasi asosida sutkaning kunduz va kechki paytlarida reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Dastlab e'tiboringizni yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan Shayxontohur tumanida piyodalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida tashkil etilgan profilaktik reydga qaratsak. Siz tasvirda ko'rib turgan joyda piyodalar yer ostidan o'tishlari uchun imkoniyat bor. Ammo hamma ham o'rnatilgan tartib qoidalariga amal qilyapti deb ayta olmaymiz. Belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tayotgan piyodani har bir haydovchi ko'ra olmasligi mumkin. Belgilanmagan joydan o'tib kelyapsiz, o'sha munosabat bilan sizni to'xtatdik. To'xtang bir daqiqa. O'sha shaxsga aniqlik kiritib qo'yamiz hozir. Oldingizda shaxsga tasdiqlovchi hujjatlaringiz bor. Nega to'xtatganimni bilasizmi? Belgilanmagan joydan o'tib harakatlanib kelyapsiz. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi matbuot xizmatining ma'lum qilishicha, reyd davomida mast holda o'z jonini xatarga qo'yib, yo'lni qatnov qismidan kesib o'tmoqchi bo'lgan piyodalar aniqlangan. Qayd etilgan har bir huquqbuzarlik asosida piyodalarga bayonnomalar rasmiylashtirildi, ogohlantirish berildi. Tungi vaqtda ham bir nechta jinoyat va huquqbuzarliklar aniqlandi. Jumladan, yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan Gentra rusumli avtomashina to'xtatilganda, xolislar ishtirokida tekshirilganda haydovchidan pnevmatik qurol topildi. Holat yuzasidan tegishli hujjatlar rasmiylashtirildi. Ekspertiza xulosasiga ko'ra qonuniy qaror qabul qilinadi. Navbatchilik qismidan olingan navbatdagi xabar avtomobil olib qochilish haqida bo'ldi. Chilonzor tumanida Nexia 2 rusumli mashina noma'lum shaxs tomonidan o'g'irlangan. Berilgan ma'lumot barcha soha xizmatlariga yetkazildi. Patrul post xizmati xodimlari tomonidan Nexia 2 rusumli avtomashina topildi va sohibiga qaytarildi. Jinoyatda gumonlanayotgan shaxs esa tergovga jalb qilindi. Oqshom men saat 10 larda xabar beryapman. Kunda shunaqa bo'ldi. Kuni bilan men o'zimizdan topolmadim deb. O'g'irlandimi dedi. O'g'irlanganini ham bilmayman, nimasini ham bilmayman, lekin mashina topolmayapman. Ishchilar xodimlariga rahmat aytaman. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan tunda olib borilgan tadbirlar davomida turli qoidabuzarliklar aniqlanmoqda. Uchtepa tumanida to'xtatib tekshirilgan qora Gentra sohibining haydovchilik guvohnomasi yo'qligi aniqlandi. Bugun Nazarbek blokpostiga ikkinchi navbatga xizmatga tushdim. Xizmatim davomida 01M105TB Gentra'ni to'xtatib, o'zim tanishtirib, hujjatlarni tekshirish paytida haydovchilik guvohnomasi boshqa transport vositasidan qolib ketganligi aniqlandi.
holat yuzasidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Shunday qilib bir kunda, ya'ni 22-noyabrdan 23-noyabrga o'tar kechasi yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan qo'pol qoidabuzarliklar 246 ta, transport vositasini mast holda boshqarish 11 ta, svetoforni taqiqlovchi chirog'iga rioya etmaslik 37 ta, tegishli hujjatlarsiz 59 ta, aniqlangan tig'li jismlar 15 ta, fosh etilgan jinoyatlar, narkotik va psixotrop moddalar 3 ta, qidiruvdagi shaxslar 2 nafarni tashkil etmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan jamoat tartibini saqlash, jinoyatchilikni barvaqt oldini olish, fuqarolar tinchligini saqlash maqsadida xavfsiz poytaxt konsepsiyasi asosida reyd tadbirlari davom ettirilmoqda. Siz UzReport TV telekanalida navbatchilik qismi ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Kelasi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.